Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni yana bir yangi videorolikimda ko'rib turganimdan xursandman. Hammaga xayrli kun. Mana biz ham musofirlikdagi xayrli kunimizni boshlab oldik. Peterda kunlar ancha isib qoldi. Qorlar deyarli erib ketdi. Soya joylarda oz-oz qor qolgan. Mana bu hovuzda qalin muzlar endi eriyapti. Hali bu muzlar erib ketgandan keyin bu hovuz tozalanib bir yerga baliq tashlanadi. Xudo xohlasa baliq boqamiz. O jarayonlarni ham sizlar bilan bo'lishaman. O'zlaringizda nima gaplar? Sog'-salomat yuribsizlarmi? Hayot, turmush tashvishlari bilan xormay, tolmay musofirda ishlayotgan vatandoshlar, sizlar ham sog'-salomat ishlab yuribsizlarmi? Bizlarda shunaqa gaplar. Mana xo'jayinim olmalarni dorilayapti, daraxtlarni ikkinchi marta dorilayapti. O'tgan yili juda yomon kasallik tushdi daraxtlarga. Daraxtlar barglari quvrab ketdi, kuz kemasi. Endi shularga qarshi dorilab chiqyapti xo'jayinim. Inshaalloh foydasi bo'ladi degan umiddamiz. Non uchun xamir tayyorlab ishga chiqib ketuvdim. Keyinimcha xamirim ham chiroyli oshibdi. Endi xamirni bo'laklarga bo'lib, zola chaqib chiqamiz. Negadir shu non uchun zolalarni bir xillikda ololmayman. Shuncha harakat qilsam ham baribir ham birikatda bir kichkina bo'lib qoladi. Mana shunday zolachalar qilib oldim. Bizda bahor ishlar boshlanib, biroz ishlar ko'payib ketdi. Shuning uchun shirinliklar, yaxshi taomlar pishirolmay qoldim. Iftorlikka shosha-pisha bironta yengil taom tayyorlab qo'yaman. Bugun biroz chekinish qilib, bulichka va non tayyorladim. Mana zola qilib, endi ustini yopib biroz tindiraman. Bulichka uchun ham xamir tayyorlab qo'ygandim. Xamirim ham chiroyli bo'lib oshib chiqibdi. Endi xamirni stolga qo'yib, yana ishlov berib olaman. Bulichka xamiri uchun sut, suv, qaynoq suv, shakar, drojja, 2 dona tuxum, 1 chimdim tuz, o'simlik yog'i solib, yumshoqqina qo'lga yopishmaydigan xamir tayyorladim va xamirlarni mana shunday o'rtacha kattalikda kesib chiqdim bugun. Boshqacha ko'rinishda bulichka tayyorlamoqchiman. Buni internetda ko'rdim, menga juda yoqdi. Endi ular ichiga boshqacha nachinkalar solib, men boshqacha qildim, lekin tayyorlanishi juda menga yoqdi. Mana bulichka uchun mana shunday ozgina sariyog'ini eritib oldim va ichiga ozgina simichka yog'i soldim va xamirimni yarimidan kamrog'ini mana shunday qo'lim bilan yoyib, tarelkaga ozgina yog' surtib, ustidan yana shunday yog' qo'yib, keyingi xamirni ham ozgina qo'lim bilan ochib, yana xamir ustiga qo'yib, yana xamir ustidan yog' qo'yib, mana shu ketma-ketlikda hammasini taxlab oldim. Mana xamirlarni ham yog'lab tayyorlab oldim. Endi bu xamirni ustini selofan paket bilan yopib, taxminan 10 daqiqaga tindirishga olib qo'ydim. 5 daqiqadan keyin yog'lab olgan xamirlarni olib, mana shunday qo'lim bilan yoyib, chetlardan cho'zib yoyib oldim. Juda osonlik bilan yoyiladi. Bu usulda xonim ham tayyorlab ko'rdim. Juda chiroyli, mazali xonim bo'ldi. Endi bulichka tayyorlab ko'rmoqchiman. Mana shunday xamirlarni yoyib olgandan keyin ozgina yirtilishi mumkin. U hech qanaqa strashniy holat emas. Mana yoyib olgandan keyin mana shu ko'rinishda taxlab oldim va taxlagandan keyin ham qo'limiz bilan mana shunday yoyib olamiz. Yopishib qolmaydi yog'langani uchun. Endi ichiga xohishga ko'ra nachinka solamiz. Men varyonli sugushonka va ozgina yong'oqni maydalab oldim. Shundan oz-ozdan solib bulichkalarimizni chiroyli qilib o'rab oldim. Siz xohishga ko'ra ichiga varinalardan foydalanib o'rasangiz ham bo'ladi. Mana shu ko'rinishda hammasini o'rab oldim. Ko'rib turganingizdek xamirlarni olib, qo'lim bilan yoyib, chetlardan cho'zib, taxlab, nachinkasini solib, shu ketma-ketlikda yog'lab olgan xamirlarimizni chiroyli qilib tugib oldim. Mana bulichkalarimizni ham chiroyli qilib tugib oldim. Endi buni ustiga bulichkaga 2 ta tuxum soldim deb aytgandim. Shuni 1 dona sarig'ini olib qo'ygandim. Shunga ozgina sut solib, bulichkalar ustiga chiroyli qilib surtib chiqdim va bulichkalarni
qizib turgan duxobkaga 180 gradusda ranglari chiroyli bo'lguncha pishirishga qo'ydim. Birinchi tayyorlab olgan bulochkamiz pishguncha qolgan xamirlarni ham boshqacha ko'rinishda tayyorlab oldim. Bu boshqacha bulochka bo'ladi endi. Mana shunday qo'lim bilan ochib, tarilkani ham yog'lab, bunga kam-kam yog' sirtdim. Shunday qo'lim bilan nomiga yog' sirtdim, ko'rib turganingizdek. Hamma xamirlarni mana shu ketma-ketlikda yog'lab tayyorlab oldim. Mana xamirlarni ham yog'lab tayyorlab oldim. 2 bo'lak chiqdi menda. Endi bularni selofan paketga solib, sovutgichga qo'yib qo'yamiz. Buni ertaga pishiraman. Biz 2 kishi bo'lganimiz uchun bugunga 1 lis bo'lichka yetadi. Endi stolimizni yaxshilab artib, nonlarimizni chiroyli qilib yasab olamiz. Nonlarimiz ham yana rosa oshibdi. Mana nonlarni mana shunday ko'rinishda oddiygina qilib yasab oldim. Endi ustini yopib, yana biroz tindirib qo'yamiz. Mana bu bulochkalarimiz ham chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Ko'rib turganingizdek, ranglari juda chiroyli. Ko'rinishiga o'zingiz baho berasiz. Bulochkani ko'rib turganingizdek, ham qartildoq, ham yumshoq, xuddi somsa xamiriga o'xshaydi. Yumshoqqana ham lekin chitir-chitir qiladi. Mana oralarini ko'rib turibsiz, juda qatlari ko'p, juda chiroyli ko'rinishga ega bo'lib chiqdi. Agar bu usulda tayyorlab ko'rmagan bo'lsangiz, tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'ring, bu sizga yoqib qolishi aniq. Qarang, oralari juda chiroyli, qatlari juda ko'p, ham xuddi somsa xamiridek ushaladi. Menga juda yoqdi. Mana nonlarni ham pishirib oldim. Juda chiroyli qilib qizilgina yumshoqqina non bo'ldi. Non xamiriga ozgina sut, qaynoq suv, yarim choy qoshiq shakar, tuz, drojja solib, o'rtacha qattiqlikda xamir tayyorlab non qildim. Mana shu ko'rinishda non bo'ldi va bulochkalarni ham selofan paketga solib qo'ydim. Xudo xohlasa iftorlikka tanovul qilamiz. Xudo xohlasa bugun iftorlikka xo'jayinam baliqdan shashlik tayyorlab bermoqchi. Baliq shashlik tayyorlanish jarayonini bu videomdan keyingi videoda joylayman xudo xohlasa. Hozirgi bugungi videom siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozing. Keyingi videolarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.